Surxondaryolik polvon bilan Qarshi tumani polvoni. O'lmas polvon. Yo yo yo. Bo'lmadi, qo'yib ol. Java. O'ng qo'limda. Java yelka. Muborakdan Shahriyor polvon. Har bir otani mana shunday o'g'li bo'lsin degan. Yo'q, yo'q, yo'q. Bir qarsak bo'lsa-da, xaloyiq. Muzor o'g'loni Aktam polvon. Nima? Ko'plab turnirlar g'olibi. Vatanimizni bayrog'ini sirkib sirkib butun dunyoga xizmat yigitlar. Yo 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 yo. Yo'q. Voy cho'qon o'g'liga tayoq yedi bola. Yana 82lar qo'shaveradi, omi. Yerdan surma. Yerdan surma. Omadlaringni bersin. Halollab. Yelkangni oshir ur. Olib ket pulingni. O'zbekiston chempioni vatanimizni bayrog'ini Yo'q, qo'y. bir necha karra Bo'lmadi, bo'lmadi. Ha. Ravshanov Fayzulla bobo tomonidan $100 puli bor, omid. Halollab qo'ysin. Burasak bo'lmasa bermayman, burasak. Mahkam olib Sherdor tep, kir oyog'ing bilan. Tep endi. Tep. Halol. O'ng qo'limda Muzordan Firdavs polvon. Bo'ldi, o't, o't, o't. Jiyan o't. Bir qarsak bo'lsa mana shu polvonlarga. Bular ham Qashqadaryoning og'ri. Chap qo'limda Elmurod polvon Dehqonoboddan. Bu yigitni O'g'lim, ikkoving katta polvon. Katta polvon, haqiqatdan. Ikkoving tolash. Oshna u yer ekan. Millionlik yangi mebel bor. Chekkaroq o'tiring, chekkaroq. Ha, bo'ldi, o'tdi, o'tdi, bu oldi. Halollab O'zi quruq bosasizlar. bo'lmasin. Buvaniki yetadi. Kim bularga? Bu yoqqa duo beraman, bu yoqqa duo beraman. Halollama, Halollab bosib, zotini olsin. Ikkoving tog'ajan ekansan, oshna bo'lma, do'st bo'lma, mehr aqbatli bo'lma. Nasib bo'lsa, qayerda bo'lsa, Qashqadaryoning o'rnini oladigan arslon Shunday o'ylayman. polvon bo'lma. Aytganingiz. Alloh tilagan bo'lgan. Va la havla va la quvvata illa billah. Bora. O'rnini ber bog'anga. Ya kerak emas endi. Qo'li quruq bo'lmasin. 5 qo'l kurashmasa qisishsin bular, давай. Ha, otasi. 5 qo'ldan Ha, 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 otasi. Uyga ketaman deb edi, qarasa Ha, otasi yugurib keldi. Duo oldi. Otasi borib keldi. Oshnani qo'yyapti. Asqar bilan Vabaqqa oshnani nomidan 500 ming so'm halollab qara, olti o'zim qara. 90lar nomidan. Kibirlik bo'ladi, yomon bo'ladi. Kasal deyip kasal. Agar kasaldan bir qo'yib G'ayrat, qassob g'ayratga. Asqar. Sen joning bor seni, mahkam. Asqar polvonga ham bir qarsak bo'lsin. Otasini. Yelkasini silkilaverganda. Asqar. Shuni og'zini ko'rib, endi ko'raysan. Ikkovi yotib qoldi. Men senga bordim, Elmurod. Ololmay ketdi. Yo'qdan endi olisholmaydi. Sen qaytdi, sen yigitding bitta. Onamdan da. Yere, mana o'zimdan qo'shaman. Da qo'sh, qo'sh, qo'sh. Ey, yaqara. Yerda kimni qo'shyapsan? Rais aylaning. Va aylantiringlar. Yana 20 ming. Nuriddin ukamning nomidan mana bu Elmurod bilan Firdavsga yana 100 ming so'm keldi mana otasiga rahmat. Ey, ovqat yemaysizlarmi? Birinchi yemaysizlarmi? Ikkovi haqiqiy olishyapti-da, bir qarsak bo'lsin-da. Har kimga emas. Chiroyli burasaklar bo'lyapti. Alloh bir qarsak bo'lsin-da, aka-ukalar. Bunday burasak yaqin orada bo'lmagan. Otalaringga rahmat, qarsak kelganlarni umri uzoq bo'lsin. Молодец. Firdavs, hayrat. Ha, OTB Yigit mana bunday bo'lyapti. Yana, yana. Sherbekka kelinglar, zot qo'yaman, Sherbek polvonga $100 zot qo'yaman. Sherbek polvonga kelinglar, polvonlar. O'zimizni Qashqadaryoning ori bir necha karra O'zbekiston chempioni, 73 kiloda O'zbekiston chempioni Sherbek polvonga kelinglar, zo'r zot qo'yaman, yigitlar. Bir qo'chqor qo'yaman mana shunga. Egamberdiyev Rahmatulloh nomidan, Qozimon nomidan. Bir qo'chqor qo'yaman, kelinglar polvonlar, Sherbek polvonga. Buni seviyaligi barqaror. Barqaror. Og'irlashib zo'r ketyapti-da endi kurash. Endi kattalari chiqdi-da. Seni bulayni eshitib beraman, kerak. Bir qarsak bo'lsin, polvonga bir qarsak bo'lsin. Dehqonoboddan shu polvon, Dehqonoboddan. Bir qarsak bo'lsin shu polvonga, yigitlar. O'zbekiston chempioni, jahon chempionlari bo'lsin. Otaga osh bersin. Iskaga o'tkazib qo'y. Bundan da katta zafarlarga. Elyor. O'tkazib qo'yami debman. Yo'q. Meni zotimda o'ynar ekan-ku. Qarsaklar bo'lsa ham mana. Diğer endi kishini chiqar. Onlikcha birovga pul bermoqlik. Bu tarafta, kunbotish tarafda, biz tarafda. 400 ming oldi. Bir qarsak bo'lsa shu yigitga. Ura, молодец! Hech kimga pul bermaysiz degan senga pul bermayman. Voy voy. Otabekjon g'ayrat qil. Молодец, Otabek. Elmurod g'ayratli Elmurod. Senga xalq balichchik. Namazını aldın mı? Halol bo'lmadi-ku. Shuni tomosha qilaylik. O'zi bilan Sulton bidoq qisishikon. Qisishikon o'zi. Ro'zijon kel, kel Ro'zi. Ukajon, Sulton kel. Molingni bersin, ikkovingni ham, g'ayratli. Kel. Akmal raisim Elmurod polvonga 100 ming so'm qo'ydi buni vakolatga Jamshid. Bo'ldi, bo'ldi, olib kel. Mana shu polvonni ham bir Akmal raisning o'g'lini ham bir duo qilib qo'yinglar. Kolxozimizni, qishlog'imizni kelajagi. Bir qarsak bo'lsin. Pullar chiqarsam o'sha boshqa. 5 qo'l emas, 2 qo'l beraman. Keyin xafa bo'lma Ro'zijon. Давай, so'z. Qizish. Men hozir men 5 qo'l desam mana odamlar aytadi, bu qarindosh ekan deydi. Qo'l. Qisish, qisish. Nechaga pulsim pul yo'q. Agar nechaga pul bersam, mana shu xalq hammasi so'kadi meni. Vatanni urmasdan-da. Ha, Bekorjon katta rahmat aytay. Nechaga pul yo'q, hech narsa yo'q. Faqat halol bos, changini chiqarib ur, otangga osh ber. Kim bo'lsa. Hozir meni hech qaysi xafa bo'lishingga haqqing yo'q. Men o'zimda to'yim bo'lsa, bermasam xafa bo'lasan. Bu endi to'yi. Bir qarsoy bo'lsa. Ura! Jizzaxdan kelgan bo'lsa, men o'zim uzoq qo'yaman shu. Hozir qancha? Jizzaxdan kelgan bo'lsang, ukajon g'ayratli. Bos, g'ayratli. Bolam umri uzoq bo'lsin. Hozir boray, hozir kurashda bor, kurashda boray olib beraman. Aktam polvon g'ayrat qil, Aktamjon. Ikon olsinmi yana? Ikon qaytay. Mana lekin tayyormadi bu. Osmonni oshirmadimi? Havoda aylantirdi. Aktam polvon g'ayrat qil. Bir qarsak bo'lsin Aktam polvonga, voy yigitlar. Ya, endi O'rtaga olishtiringlar, o'rtaga sizlar katta polvonsizlar. Aktam g'ayrat qil. Bos, iqbolingni bersin ukajon. Otangga osh ber, g'ayrat qil. Ushadi, Endi kuchga to'lding, seni ham hamon qoladi endi. Ha, to'rt. Bo'l, bo'l, yig'ishtir. Yo'q, yo'q, hech kim olishmaydi. Bek kelyapti bir nimalar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yo'q. Yo'q. Yo'q, yo'q. Yo'q. Bobur! Bobur! Ey Bobur! Bobur! Bugan yo'q! Ey, mana xatda turing, ey! Hey, hozir sabr qiling, hozir. Ey, tushgan yo'q! Kamera boqma, ko'raman. 93'larda nomidan 300 ming mehmon keldi. Bitta polvonni ustiga qo'yamiz. Jondor, Jondor. 300 ming yig'ildimi? O'zdan senda yo'q. Ha.